1 million. Bo'ldi. 4 minutda dazmol, 5 minutda bitta qaychi. 5 minutdan qaychi. Hozir bitta ipot qilsa, Ha, оверловка ga apparatdan 3 minut ipot qilsangiz, 1 million 1 pul million beradi. pul. O'zi sizda оптом o'zi bu. Moshinka, 25 moshinka yildan beri shuni Ha. ichidasiz. Bundan tashqari bonus qilib qo'ygansiz. Kelib tikuvchilar qiladi endi uni, aqli yetgan Tikuvchilar, odam. Aqli yetgan odam kelib O'zi qanchada bitta qiladi o'tkazsa- chempioni? Endi mana kecha bitta qiz kelib, dazmol yutib ketdi 3 minutda. Yaxshi-ku. Ha, Dazmol qaychi nechi yutib pul? ketdi? 4 minutda o'tkazib turib, dazmol 500 ming so'm. Ha, 500 ming Ha, shuni berib yubordi. 4 minutda o'tkazib, dazmolni yutib ketdi. Instagramda obuna bo'lgan ekan, videolarimizga layk bosib, tarqatgan ekan. Berdi keyin. Unga qaychi qo'shib berdi endi. Ha, qoyil. O'zi shunaqa qilib talab qilib oldi, o'zi ham Xo'p, xursand bo'lsin hozir chevarlari. ichkari kirishdan oldin lokatsiyani aytib o'tib ketamiz. Farg'ona shahar, Issiqnondan shuni eski Makroda Makroga burilsangiz, bat maktab bo'lib ketdimi eski Makroda? Ha, maktabga aylantirib. Mana shu yerda nomer qoldiryapmiz. Tikuv mashina zarur bo'lsa, akaga bemalol telefon qilsalaring, zo'rlar bor. Hozir bitta tanishtiradilar o'zlari. Nechi xil, nechi xili bor, aka? Yengil tanishtirib o'tib ketamiz. Mashinkalar оверлок, bir chokli, avtomat, полуавтомат, Qaysi ходовой hozir? Hamma narsa ходовой, оверлок bilan bir chokli asosan ходовой. Распашвалка lar kerak bo'lsa, распашвалка lar ham Bir bo'ladi. chokli nechi pul, aka? Bir choklilar 2 million 900 ming so'mdan boshlanadi. Ha, 2 million 2 million 900 900 mingdan 7,5 million so'mgacha bor. Dazmollarimiz 380 ming so'mdan hop, 600 minggacha bor. 380 mingdan 600 minggacha dazmollarimiz bor. Uni nima uni? Dazmolda o'sha, ashuni 4 minutda o'tkazsa, shu dazmolni beramiz. Hozir u uyga ishlatsa ham bo'ladimi? Yo'q, Ha, uyga bo'lmaydimi? ishlatadigan narsa biz. Ro'zg'orga ham Ro'zg'or. tuzukmi, aka? Zo'r narsa, tvitlar bormi, tvitlar? Ha. Mana shunaqa qilmaydida keyin u. Haliginda Yaxshi narsa u. olibsiz biz haligi. Ha, Stoykali ular bor. ishi yo'q ularga. Bu yaxshimi undan? Ha, bular yaxshi. Bundan ham olish kerak. Mana shu nechi pul hozir? Ana shu 380 ming so'm. Hozir buni 500 mingligi qaysi? 500 ming so'mligi mana u. Akari. Xullas, o'shani siz bonus qilib berasiz hozir. 4 minutda mana bu apparatdan bitta ipot qilsalar. 4 minutda оверлок ga, mana shu оверлок ga ip o'tkazib bersalar, dazmolni Berib. beramiz. Agar 5 minutda o'tkazsalar, mana bu yerdan bitta qaychi tanlab oladilar. Mana yerdan, ha? Qaychi bor, ha. E, qoyil. Bundan tashqari Zo'r qaychilar narxlarni ham arzon qilib berasiz. Narxlarni Bozorga chiqsa. Respublika bo'yicha arzon qilib beramiz. Mana shu brend ostida. Bu qaysi Mana shu, brend ha. bu, aka? Bu yerda любой brend bor bizda. Ha, hammasi bor. Hamma brend bor. Nima zarur Bemalol bo'lsa. qilaverasiz. Shu lokatsiyani aytdik. Akamiz chetdalar, xudo xohlasa, xizmat bo'lsa chiqaverasizlar. Bo'ldi.